Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hamma kayfiyatli yaxshimi? Ustozlarni sog'inib degan loyiham bilasizlar. Shu bo'yicha men hozir bir yerga keldim. Albatta mengizdan ajoyib ilk fikrlar, ilk kommentariyalar kutaman. Shu musofirdagi do'stlarimiz nomidan, hamma nomidan shu bir chiroyli qilib, duolarni qilib ziyorat qilish uchun keldim. Ya'ni görəsiz. Kamoljon Otaniyazov ziyoratgohına geldim. Kerim Rahman ustazımızdan suratlar var ekan bu yerda. Jo'rabek ustazımız bilan Jo'rabek Murodov, Kerim Rahmanov ekkan. İki daraxtni Kerim Rahmanov bilan Jo'rabek Murodov degan inson ekkan ekan. Ustoz ko'rib turgansiz, Kerim Bey daraxtingiz shuncha ko'p. Ekkan daraxtlaringiz. Dostlar, Kamoljon ustoz 1917-yil tug'ilib 1975-yil bu yorug' olamni tark etgan. Mustafa assalomu alaykum. Otangdan assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'lim qo'yib. Assalom. Aynaning bolamdan. Otaniyazov Alamjon Kamoljon o'g'li. Kamoljon Otaniyazovning o'g'li ekan mantir. Do'stlar yanımda. Ustoz, o'rningiz, fayzingiz baribir boshqacha bo'lgan. Alloh razı olsun, joylaringiz jannatdan bo'lsin. Ehsonni ko'rsatmanglardan shu ko'ngillar shu qutiga ehson tashlaylar. Ajoyib vizitkalar, o'tirgan, gelgan odam gelip ziyorat qilib ketadilar. Zo'r. Ustozimiz yatgan joylar jannatdan bo'lsin. Yatganlar yorug' bo'lsin. Dilovchi qo'ldoshi o'ziga deb bilan. Shunday orzu niyatlar hammasi amalashgan. Ustoz joyingiz jannatdan bo'lsin. Allohu akbar. Endi bu yerda o'qiydigan inson yo'q ekan. O'zlari qo'llagancha duo qilib qo'yardik. Men bugün gidermen işkinin yoluna. Men bugün gidermen işkinin yoluna. Güler yüzlü mahiyim canım kuşindim. Başımı kıymışım minnet taşına. Şiirin sözlü zülfi tarım kuşindim. Şiirin sözlü zülfi tarım kuşindim. Kara küllü kalem taşlı nigarım. Baharım dostanim gülü gülzarım. Sensiz hiç yerde bulmaz kararım. Ah bu küzlünü bana harım kuş indim. Ah bu küzlünü bana harım kuş indim. Şemsu kamar yüzlü taşı hilalim. Ben seni aşığım özüne melum. Mecnun ben işkimden Leyli misalım.
alma narım kuş indi Kızıl gülüm alma narım kuş indi Ve şu ortada bana sen dost tarafta bir min tutma. Prosto gönlünde. Selam aleyküm. Havan memez. Havan. Ustazlarını istetti. Havan ustaz. Nega ne bo'ldi? Kime? Azamat Bekchanovga. Azamat atacaktın. Azamat Atajonovga. Yaxshi, sal qizil. Bir qo'lni ko'tarmadi bu oqshom. Endi ba. Endi asılşadır xudo qalasa stansdan. Ha. Salomdak qo'ying. Salom. Ha. Nadrova muxlislarga. Salom. Hammangizga salom. Mana biza Bomurat Hamdamovni ziyorat qilmoqqa keldik. Kamiljon Ataniyozovni ikkinchi keluvimiz. Bomurat Hamdam qaytib bo'lmasam bu Kamiljon Ataniyozovni ziyorat. Bu ustozlar bilan ko'rishganmiz biz ham. Hammasi bilan. Bizlarga bordi bular. Kamiljondangiz bilanmi? Hava. Ha. Kamiljon Ataniyozov 67-yilda bir o'zi sunnat o'yini bordi shu. Ha. Shunda yangi sunnat o'yini bir to'y bolaga hisobdan ne berdi? Ha. Maldan dedi Kamiljon Ataniyozov to'y bolani chaqirib qo'luna berib ketdi. Aldı shunday pul tushdi. Paxta partik pul ama shunday tushdi yana adam. Şu anda mana hozir Azamat Atajonovning atası Beksan Atajonov riba urib bordi. Kamiljon Ataniyozov qo'li ishlamaydi edi. Men Kamiljon bilan ham ko'rishib ko'rdim ustoz bilan. Bomurat bilan ham, Ortiq Atajon, Xudo shukur bilan ham. Mana hozirgi Bunyod Saidov, ana Atamurat Nurmatov bari bilan ko'rishdim. Arslar bo'lsin. Endi Nadrova bilan ham ko'rishdim degina. Endi men seni televizyondan tanib oldim. Akşam ko'rdim bugun. Ha, ko'rdingizmi? Azamat Atajonovning yanına bording sen. Ha. Toshkentdanmi u? Bu yerda qarazim. Ha. Qo'ldan qarab o'tirdi, bunani ko'tara olmadi bu. Mana qo'lni ko'rib ko'rib. İşte o'g'an ekan dedi. Ha. Yaxshi aytadi bu. Ana o neydi? Shuningning yanında Kamiljonning yanında atası debap turib aytdi. Bizim akam şu anda bu anda bunda ne yok kushlaydi qo'lda. Üstüdir. Ertesinden herkese şunun patinkasını sıfırıp şutu bir tane yapalım. Bu işi sen körgü yok. Şimdi ona bize niyet ettik bu şu. Bomurat Hamdamovni bugün ziyorat ettik. Kamiljonga ikinci gelişimiz bu. Senin adın kim? Nadirbek. Nadirbek. Televizyonda göremem ben. Yaktım layık hem yaktım zor mu? Yağı da yaktın. Ustazdan sağlam zor mu? Var. Bunların tercümanı aytımı gerek başta. He. Şunu Servinaz'a vardım. Servinaz Tolan Gürüm'ü aytımman dedi. Ayt dedi. O 80 yıl başında yakın sonra ayttı beni. Kulübülü o ben kasetlerden saklap koyup bunlardan. Hem oturuyor YouTube'da Wi-Fi çöktüm ben. Prezidentkaça Wi-Fi çöktüm gibi. Ana neler işlemiyordu onda köp ne diskler neler. Şu koşanı tanlap oturamam ben bana. Yani şunda hazır sıra sarıp aytıyotkan. Sağ bo'lasiz. Rahmat e'tibor uchun. Yerimizden bize. Ha, salomat bo'lasiz. Yana. Salam ayt bari elçilerine. Bo'ldi, xudo xolasa. Bu adamım köp vardı bize. Aynen. Bobomurat Hamdamov. Buna bloker bu. Assalomu alaykum. Salam çakın var mısın? Yaxshimisiz? Sanatkarlarla uçurasın YouTube'da Murat Bey vardı o akşam Azamat Bekchanovning yanında. Bugünkü ahir konferanslarının kongre mübarek olsun. Rahmat. Hammamizga O'zbekiston Rahmat. ahir kongre. Iloyim. Xudoyim sizlarga yaxshi kunlar do'stlar. Iloyim. Bir ziyorat qilib kelib Bizlerde bir şey çıkarılasam ama bunu Endi chiqadi xudo xolasa. Hala kelin bir yolda oturup söyleyek. Mana bizler bugün 24 may günü mana O'zbekiston, Turkmeniston, Qoraqalpog'iston xalq aksi Bomurat Hamdamovni mana ziyorat qilgani hamda Kamiljon Ataniyozovni ziyorat qilish uchun keldi. Bu adamlar bilan biz hayot vaqtida ko'p ko'rishdik, uchrashdik. To'ylarimizga, to'ylarga ko'p bordi bu adamlar. Kamiljon Ataniyozov ham bordi 67-yilda chiqar. Bu adam bir iki marta bordi shunday. Yotgan yeri yaxshi bo'lsin, joyi jannatdan axir arvoylarına teyorsun. Bismillah Allah'a koy. Sana da rahmet balam düşürüp veriyorum. Sağ bo'lasiz. İşimizge olmaz. Görmedi yer olsun. Musafirday do'sti birodarlarga salom yo'llanglar. Kazakistan'da yürüyen bizlerin azamat yiğitlerimizge salam, sağlık, salametli Xudoyim. Hemmeniz bala çağınızga yaxşı darama topiye, yaxşı güllerge bir sağ yürgesin. Onu muhacir dedi, musafir. Bular azamat bular bir yaktan var. Musafir degen bir başka bombadan var. Azamat yiğitler çevirtti bu. Sebep bize iyi ki Ermiya'da bulduk orada. Rusya'nın tıklap kaytık bize bulanca. Bize barganda bizlerde kendi akılmıydı Rus halkı. İyi ki hizmet kıldık Somali'ye. Sağ bo'lasiz, sağ bo'lasiz. Yana o'ta bir go'zal qilib, chiroyli qilib nima qilganlar?
Şimdi Kamiljon Atan yazıbını. Nimasi hozir videonun başında gördüğünüzde bu Bobur Murat Hamdamovni. Yine qaysi mashhurlar bor bu yerda? Ya ikkisim bo'lgan. Endi eshigini bilib o'tiraman. Sang? Bobur Murat Hamdam bilan shu Kamiljon Atan yozib berdi. Kamiljon Atan yazsın hayali var bir yerde. Hem sana balası var. Oldum arkasında. Balasını gösterdim. İnsan görmedim onu. Gör baksan görürsen. Yok çıkıp geldim, görüp geldim. Sağ bo'laysizlar. Yine. Rahmat. Bo'ldi, ko'rasiz xudo xolasa kechda. Ha, YouTube'da. Yana ustoz. Assalomu alaykum. Sangiz jannatda bo'lsin ustoz. Ya, Turkmanistonda hamma yerlarda. Do'stlar. Bu bizden bir esdalik bo'lib qoladi. Ha. Bizden bir o'chmas bir xotiralar bo'lib qoladi. Ustozlarni ziyorat qilib turadi. Do'stlar, birodarlar. Bemalol kommentariyada ilk fikirlar yozib qolishadi uchun. To'g'risi, zo'rg'a o'zim tutibman, to'lqinlanib ketibman. Sabab shunday insonlarning ko'ngilsini men gelaman deb niyat etib qo'ygandim o'zim. Kamiljon Atan yozib Bobur Murat, endi xudo xolasa bir niyatim ortga tajabni ko'ngilsini borish inshaalloh, xudo xolasa. Agar kimda kim nerda ekanligini bilsalar, iloji bo'lsa iltimos kommentariya yozib qoldiringlar. Ortga tajabni ko'ngilsi, Almoxon Hayitwan ko'ngilsi, Ramatjon Qurbon ko'ngilsi nerda iltimos kommentariya yozib qoldiringlar. Meshkina borib xudo xolasa ziyoratlarni qilamiz inshaalloh. Sizlarga yaxshi ko'raman. Salomat bo'ling. Gam erkinli aldı kuşum tarkaldı. Hatarimdan nar kervanım yok aldı. Gülümlü gunçası soldu sargaydı. Ustadım bağdı kazanıp gitti. Yüreğimle dağı icranıp gitti. Ustadım bağdı kazanıp gitti. Yüreğimle dağı icranıp gitti.